Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizler bilan Bekmol magazin ne Atrandagi filiali ko'rib turganingiz, kafe markazida turibdi va biz metro yaqinidamiz. Mana bu tarafimizda ko'rib turganingiz metroni 3-chi, 4-chi VQ'da va shunda metro chiqqanidan keyin kafe markazida turibdi va Bekmolda Atrandagi filiali mana shu kafening ichida bo'ladi, 1-chi etajda. Xudo xolsa, ertaga Qurbon hayit, Qurbon bayramini hammalaringizni tabriklab qo'yaman va bizda yana har doimgidek aksiya an'anaga qarab aksiya Qurbon hayitga 1-chi va 2-chi kuni bizda katta aksiya bor. Agar aksiyani bilmoqchi bo'lsangiz, bizlar xonamizdan yuring, az aksiyani hammasini bilib olasiz. Bu ko'rib turganingizdek, metro atrayinda 1-chi, 2-chi kuni biz vixadnoy bizning magazin ishlaydi. Vixadnoy yo'q bizda va ish vaqtimiz esa soat 10 dan, soat 10 dan boshlanadi, soat 11 gacha ish vaqtimiz bor. Ketdik burgerga, magazinni ko'ramiz avval. Turganingizda u joy chap tarafingizda kafe Bekmol magazin turibdi 1-chi etajda. Va shuni magazinga kelasiz, mana marhamat. Bizni aksiyamiz. Qurbon hayitga bag'ishlab bizni Bekmol magazin aksiya qilgan, hamma filiallarda bu aksiya bor va shunga Bekmol hamma filiallarda bor. Shunga bu ham qarchi qo'shiladigan, mana undan nima qo'shiladi? Bu ham yo'q, qarchi. Barcha filiallarda aksiya barcha filiallarda bor. Bekmolda hamma filiallarda bu aksiya bor va shun aksiya bo'ladi. Bu aksiya Bekmolda hamma filiallarda ham bor va Bekmol magazin bilet. Bu aksiya Bekmolda hamma filiallarda bor va metro atrayindagi filialda ham, metro atrayindagi filialda ham shu aksiya bor. Men ko'rib turganingizdek, prosta telefonga terilmagan, yoniga naushnik prosta qo'yilmagan. Bizda aksiya shunday aksiya. Agar siz ertaga telefon sotib olsangiz, bizning magazindan ertaga Qurbonda 1-chi va 2-chi hayit kuni. 1-chi va 2-chi hayit kuni. Xohlagan telefoningiz farqi yo'q. U 5000 dan boshlandi bizning telefonlarimiz. Mana ko'rib turganingiz, mana shu Redmi 9A, mana shu telefon bizning magazinda narxi 4990 rubl. Va bunisi esa 8990 rubl. A03S 64 talligi. Telefonlarimiz 5000 dan boshlandi. Agar siz 5000 dan boshlangan telefon farqi yo'q. 5000lik telefonlarmi, 10000lik telefonlarmi narxiga qat'i nazar telefonda olsangiz, bizning magazindan mana shu naushniklar, Mivo kompaniyasini MT08 iPods 2 degan naushnikni podarkaga olishingiz mumkin. Bu naushnik soni chegaralanmagan, xohlagan odam kimdir telefon olsa farqi 100 kishi kelib oladimi, 200 kishi kelib telefon oladimi, har bir odamga shunday naushnik podarkaga beriladi. Bitta telefon oldingizmi, bitta naushnik qo'shilib beradi. Primer agar bunday oddiy sanasak, telefon narxi 5000 va bu naushnik esa narxi 1500 dan biz sotamiz magazinda. Mana ko'rib turganingizdek, necha turlardan bor. Biz faqat mana shuni naushnikni olib keldik. Bizning magazinda hozir 50 ta 100 ta naushnik olib kelingan. Va bu naushnik narxi 1500. Bu podarkaga beriladi. Bu telefonni sotib olsangiz, agar primer bir telefon 5000 turibdi, naushnik 1500. Agar minus qilsak, 3500 ga telefon olyapsiz, 1500 ga naushnik. Lekin bunday sanaymiz, telefon narxi 5000, mana bu naushnik esa 1500 ga podarkaga olasiz shuni. Besplatno. Naushnik podarkaga. Xohlagan shtuk bor naushnik bemalol olishingiz mumkin. Bizning adres metro Atradniy, kafe Marg'ilon 1-chi etajda Bekmol magazini bor. Bemalol kelasiz do'stlar. Agar nimada so'ramoqchi bo'lsangiz yoki siz Moskvada emas, boshqa shaharlardasiz, pochta Rossiya orqali dostavka xizmatimiz ham bor. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Men ekranda ko'rib turgan raqamlar sizning xizmatingizda bo'ladi. Operator esa operativniy sizga javob beradi. Bemalol yozishingiz ham mumkin. Xo'p do'stlar, bir marta yana tabriklab qo'yaman. Qurbon hayitlar hammaga muborak bo'lsin. Bemalol marhamat keling, bizda aksiyamizda ishtirok etishingiz mumkin. Bo'ldi.